Barchaga assalomu alaykum. Dasturimizning navbatdagi sonida tegishli toifadagi haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgan fuqaro begona shaxsning transport vositasini boshqarishi, ya'ni xalq tili bilan aytganda perigon tartibi haqida tushuntirib o'tamiz. Yo'l harakati qoidalarining 8-bandida aynan ushbu tartib belgilab qo'yilgan. Tasavvur qiling, sizga tegishli bo'lgan Lacetti avtomobili mavjud. Yoki Lacetti avtomobili sizning yaqin qarindoshingizga, akangizga, ukangizga tegishli. O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga ko'ra siz yaqin qarindoshingizga tegishli bo'lgan avtomobildan ishonchnomasiz foydalanish huquqiga egasiz. Yoki ushbu Lacetti rusumli avtomobil begona shaxsga tegishli. Sizda esa ushbu avtomobilni tasarruf etish va undan foydalanish huquqini beruvchi hujjat, ya'ni ishonchnoma mavjud. Sizga begona bo'lgan shaxs, masalan do'stingiz sizning ishtirokingizda Lacetti rusumli avtomobilni boshqarishi mumkin. Faqatgina do'stingizda mazkur rusumli avtomobilni boshqarish huquqini beruvchi tegishli toifadagi haydovchilik guvohnomasi bo'lishi, shuningdek, majburiy sug'urta polisida transport vositasidan foydalanuvchi shaxslar soni cheklanmagan bo'lishi yoki do'stingizning ism-sharifi majburiy sug'urta polisida ko'rsatilganlar orasida bo'lishi talab qilinadi. Yana bir ahamiyatli jihati, do'stingiz faqatgina sizning ruxsatingiz bilan avtomobilni boshqarishi mumkin. Ruxsat bermasangiz boshqara olmaydi. Yuqorida keltirib o'tilgan talablarni chetlab o'tish holatlari ham kuzatiladi. Masalan, yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan to'xtatilganda, boshqaruvdagi shaxs, ya'ni sizning do'stingizning ism-sharifi majburiy sug'urta polisida ko'rsatilganlar orasida bo'lmasa, haydovchiga nisbatan, ya'ni do'stingizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135.1-moddasi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Lekin transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yilmaydi. Sababi 2020 yil sentyabr oyida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291-moddasiga kiritilgan o'zgartirishga muvofiq majburiy sug'urta qilish bo'yicha belgilangan talablarni buzgan shaxslarga nisbatan javobgarlik masalasi belgilangan tartibda ko'rib chiqiladi, lekin ularning boshqaruvidagi transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yilmaydi. Ya'ni o'sha jarayonda yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi va ketishingizga ruxsat beriladi. Barcha haydovchilardan yo'llarda belgilangan tartib va qoidalarga rioya qilgan holda o'zaro madaniyat bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz.